Bugungi kunda davlatimiz rahbari tomonidan ta'lim-tarbiya tizimining sifatini va samaradorligini oshirish bo'yicha chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. O'quvchilar so'nggi yillarda ta'lim sohasida amalga oshirilgan islohotlarni teran idrok etish va ular to'g'risida mulohaza yuritish uchun O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligi va O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi ijroiya qo'mitasining 2021 yil 18 noyabrdagi umumta'lim maktablari o'quvchilari o'rtasida mening prezidentim ijodiy ishlar tanlovini tashkil etish va o'tkazish to'g'risida 65 sonli qarori hamda ijodiy ishlar tanlovini o'tkazish tartibi to'g'risida nizom ham tasdiqlandi. Ushbu tasdiqlangan qaror va nizomga asosan mening prezidentim ijodiy ishlar tanlovini 4 bosqichda o'tkazilishi belgilangan. Ijodiy ishlar tanlovining 1-bosqichi 79 ta maktab doirasida 10 va 11 sinflar o'rtasida o'tkazildi. Unda o'quvchilar 2 varaqdan oshmagan insho yozishdi. G'olib bo'lgan 79 nafar o'quvchi 2-bosqichga yo'llanma olishdi. Tanlovning 2-bosqichi Samarqand shahrining 9-chi umumta'lim maktabida bo'lib o'tdi. Unda o'quvchilar faqirli 3 o'rin uchun bellashishdi. O'quvchilarimiz o'zlarining ijodiy insholarini yozishmoqda. Viloyat bosqichida, respublika bosqichida 1 o'rinda olishsa, ularga yurtimiz tomonidan, davlatimiz tomonidan o'qish kontraktlari to'lab beriladi. Byudjetga o'qishga kirib ketsalar, ularning qo'llariga mana shu 4 yil davomida o'qiydigan kontraktlari qo'llariga beriladi. Keyingi bosqichlarda esa g'olib bo'lgan ishtirokchilar uchun bundanda qiyin imtihon qo'yilgan. Tanlov so'ngida esa nafaqat o'quvchilar, balki o'qituvchilar ham taqdirlanishadi.